Автотранспорт vositalariga gaz, metan qurilmasini o'rnatgan barcha haydovchilar diqqatiga ushbu videorolikimizni oxirigacha tomosha qiling. Bu dahshatning o'zginasi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Videorolikimizni boshlashdan oldin metan uskunasi bor barcha haydovchilarga ushbu videorolikni tashlab qo'yishni unutmang. Sababi mana bu avtomobilga o'rnatilgan gaz qurilmasi nafaqat haydovchining hayotiga, balki atrofdagilar hayotiga ham xavf solib turganligi oddiy bir ko'z bilan qaraganda ham ilg'ash osondir. Azizlar, ushbu avtotransport vositasiga o'rnatilgan gaz qurilmasi deyarli yaroqsiz holatga kelib bo'lgan, uni chiriganini ko'rishimiz mumkin. Agar bu portlaydigan bo'lsa, nafaqat haydovchini oilasiga musibat keltiradi, balki atrofdagilarga ham musibat keltirmay qo'ymaydi. Avtomobilimizga o'rnatilgan gaz holatidan doimo xabardor bo'lib turaylik. Yaqinlarimiz uchun o'zimizni asraylik va atrof muhitdagilarga zarar yetkazib qo'ymaylik. Ushbu avtomobilga o'rnatilgan gaz qurilmasi rezinalar yirtilishi natijasida gaz baloniga ham zarar yetkaza boshlagan. Agarda bu ham o'z vaqtida ko'rilmaganda, balki qandaydir yomon holatlarga olib kelgan bo'lardi. Ogoh bo'ling.